Keling dadajon, endi mana shu domda yashaymiz. Nega domda yashaymiz o'g'lim? Katta hovlimiz bor, salqingina o'sha yerda yashayveramiz. Dada, qaraganingizda dom yaxshi, tualet vannasi ichida. Onangni mugurib olasan. Yana bir bilan boshlamadingmi? Bu dada bu sizga sovg'a dada. Uy pulni ham men to'laymanmi? Men to'layman dada. Prosta sizga bu sovg'a qilyapman men hozir. O'zingni pulingga otangga uy sovg'a qilyapsan. Ha, dada. Qo'ling duoga och. Ilohi amin. Hammani farzand senga o'xshagan o'g'il bo'lsin, ota-onasiga katta bo'lib uyda sovg'a qilsin. Men sendan mingdan berozman o'g'lim. Rahmat o'g'lim. Hojatxonasi ham ichida ekan. Sunnat uydami? Ya o'g'lim ishga ketgan, halol pul ishlagan ketganda uni, ha. Agar kelsa, so'rab keldi deb aytib qo'yasiz. Aytib qo'yma o'g'lim, aytib qo'yaman. Bo'pti o'g'lim, yaxshi. Yeturqsoq, yana keldingmi? O'g'lingiz hali ham halol mehnatdami? Ha, halol mehnatda pul topyapti. Senga nima? Kelmadimi? Menga qara, sen kimsan o'zi? Tushunarli. Ya, nega o'g'lim halol puliga menga sovg'a qilgan uydan meni haydayapsan, vijdonsiz? Amaqa, bu uy maneka, tushundingmi? O'g'ling adin ekspert o'ynab, uyingni, hovlingni, mashinangni tikvordi. Yana ozgina adin ekspert o'ynasa, seni ham tikvoradi. Amaqa, o'g'lingga aytib qo'y, pulimni qaytarsin. Qaytarmasa, o'ldiraman. Aylanib ketay. Voy sochlaridan. Uni o'ldirishingiz shart emas. Uni o'zim o'ldiraman. Dadajon nima qilyapsiz dada? Ularni mana shu imoratdan seni tashlaymanda. Dal bo'lib chiqiliqlaridan qutulaman. Menga qara, Nidagon. Shu adin ekspert o'ynab oyib ketish shartmi? Ey Alloh haloldan berganligimga yetsin. Butun shahardan qarz bo'lib ketsan-ku o'g'lim. Uni qanday to'laymiz endi? Uyanmaydi qarigan chog'imda endi men qayerda yashayman o'g'lim? Siqilavermang dada. Bunaqa Nidagon qiliqlaridan siqilib ketaman o'g'lim. Dadajon, bitta yo'li bor. Dada, Qanaqa yo'q? pensiyangizdan 5 million berib turing. Nima qilasan? Dada, yana o'yinga pul tikamanda, mashina, uy joyimiz hammasini qaytarib olaman dada. Va'da beraman. Men ketdim. Qayerga? Qariyalar uyiga bir-ikki o'shada yashasam, meni qadrimga yetadigan bo'lasan. Dadajon! Qaytaymi o'g'lim? Rahmat. To'g'ri fikrdasiz. Ikkinchi oy yashab turing, qaytarib olib kelaman dada. Siqilib ketdim. Otib tasha!